assalomu alaykum hurmatli abituriyentlar prezidentlar etumchilar sizlar ba'zilaringiz imtihonga kirib chiqqandirsiz prezidentlar imtihoni 4 avgustda bo'lar ekan, keyingi bosqichi abituriyentlarimiz esa ijodiy imtihoni borlar kechadan imtihonga kirishni boshlashgan qolganlarning imtihoni esa avgust oyining ma'lum bir sanalarida bo'lib o'tadi shu sababli bugun biz niyat qildik mana shu imtihonga kiradigan o'qishni davom ettirmoqchi bo'lganlar va hayotda nimagadir erishmoqchi bo'lganlar uchun o'zimiz shu kungacha ko'rgan kechirgan o'rgangan ma'lumotlarimiz asosida aka sifatida ba'zi bir narsalarni aytib ba'zi bir holatlarda maslahat berib o'tishni niyat qildim siz ushbu yozuvni ko'rayotgandirsiz mana shu yozuv registon maydonidagi ulug'bek madrasasidan olingan mana shu yozuvni ichida yozilgan sherori nas ma'nosi insonlarning eng yomoni ilm o'qib yomonlik qilganlaridir degan bu hadisni qanday sharhlash mumkin desa e'tibor beramiz kishi ilm o'qib hamisha yon atrofidagilarga foydasi tegishi kerak agar o'rgangan ilmi o'zgalarga zarar keltirsa yoki o'rgangan ilmi o'zidan o'zgaga foyda keltirmasa mana shu ilm u uchun boshqa insonlar oldida yomon kishi bo'lishiga yetib ortadi ya'ni bu masalan deylik bir kishi oddiygina bir matematikani o'rganmoqchi yana bir kishi ham matematikani o'rganmoqchi ikkalasi ham matematikani o'rganadiyu niyatiga qarab ikkalasi bir biridan tubdan farq qiladi masalan deylik birinchi odam matematikani o'rganyapti ko'p pul topay qasrday uylar quray mashinalarim qator qator bo'lsin oilamdagilarni hajga yuboray va nima bo'lsada yaxshi hayot kechirish uchun matematikani o'qib iqtisodchi bo'lmoqchiman deya niyat qilish orqali matematikani o'rganyapti ikkinchi bir inson esa men matematikani o'rganib iqtisodchi bo'lishimdan maqsad yurtimni iqtisodiy tomondan yuqori natijalarga olib chiqish yurtdagi insonlarni moliyaviy inqirozdan olib chiqish va yurtdagi hamma insonni boy qilish va ularni barchasini moliyaviy tomonlama qiyinchilikka yo'liqtirmaslikni niyat qilish orqali matematikani o'rganyapti endi ikki insonni oladigan bo'lsak birinchi inson faqat va faqat o'zim bo'lsam deydi va o'zini o'ylaydi mana shuning uchun ham u insonlarning eng yomoni bo'ladi a endi yani ikkinchi bir inson o'zini o'ylashdan tashqari xalqni ham o'ylaganligi sababli o'ziga o'rgangan ilmni foyda keltiradi va u insonlarning eng yaxshisi bo'ladi ilm aslida ikkiga bo'linadi biz uni hozircha diniy dunyoviy qilib bo'lamiz aslida ilm ikkiga foydali va befoyda ilmga bo'lnadi foydali ilm, ilm insoniyatga manfaati tegadi befoyda ilmni esa insoniyatga manfaati tegmaydi masalan befoyda ilmlarda aytishimiz mumkin insoniyatga zarar tekkan ilm alfred nobelning atom bombasi insoniyatga zarar tekkan ilmlar yoki yana bir muammoli vasiyat bor foydali ilm bo'lishi mumkin lekin qalbdagi niyatga qarab u ham farq qiladi insonning qalbida nimani niyat qilishi o'sha ilmni yaxshi yoki yomonligini hal qilib beradi masalan deylik hattoki qur'on tilvatining ham agar niyat to'g'ri bo'lmasa yomon bo'ladigan tomoni bor ya'ni buni qissasul axloq asaridan misol keltiramiz mana shu qissasul axloq asarida quyidagicha keladi ya'ni e'tibor bering tarjimasi bilan aytaman ألم أعلمك ما أنزلت على رسولي؟ قال بلى يا رب قال فماذا عملت فيها علمت؟ قال كنت أقوم به آناء الليل وآناء النهر فيقول الله تعالى له كذبت بل أردت أن يقال يقال إن فلانا قري وقد قيل لك يعني بو يرد الله سبحانه وتعالى qur'oni o'quvchi qoriga aytdi men rasulimga tushirgan narsani senga o'rgatmadimmi dedi dedi shunday ya rob nima uchun o'rgatgan narsamga amal o'rgatgan narsamga amal qildingmi dedi kun bo'yi түн бойы оның үсті де қайым едім. Аллах сұхан ұқаталы деді. Ялған ғап репсен. Әксінші сен мені фалон қары деп айтсын деп ниет қылдың. Вәшіндей әм болды. Яғни мәні ажы қаттан қан деп ол епті. Кіші мені инсанлар ең зор қары деп айтсын. falon qori deb aytsin degan niyatda de, qur'on tilovat qilib el orasida tanilgan kishi misoli keltiryapti de. mana shu hikoyatni oxirida keladiki u jahannamga hukm qilindi deb men nima demoqchiligim tushundingiz degan umiddaman ya'ni kishi qaysidir ilmni o'rganar ekan oldin niyatni to'g'ri qilish kerak masalan ingliz tilini o'rganishlikdan ham kishiga xayr bo'lishi mumkin deylik agar eshitgan bo'lsangiz inglizlarda ikki palata bor lordlar palatasi bir keyin ikkinchisi liberallar palatasi adashmasam lordlar palatasidagi lord eltaf quyidagi fikrlarni bildirib o'tgan hozirgi yevropa ma'naviy jihatdan tanazzulga uchragan mana shu narsani oldini olish uchun bizga imom buxoriyning hadislari yordam beradi shu sababdan bizga imom buxoriy avlodlari mana shu hadislarni ingliz tilida sharhlab bersa nur a'lo nur bo'lar edi mazmunidagi fikrlarni bildirib o'tgan ya'ni ingliz tilini o'rganishdan biz maqsad qilib men mana shunday ma'naviy ma'rifiy bo'lgan asarlarni ingliz tiliga tanishtirish orqali yevropadagi yoki amerika ingliz olamidagi ingliz tili dunyosidagi jaholatdagi insonlarni yorug'likka olib chiqmoqchiman degan niyatda ingliz tilini o'rganish u kishi uchun yaxshilik bo'ladi va buning natijasida kishi savob olishi mumkin ha aksincha ingliz tilini ham men repetitorlik qilib yoki al dars berib falon summa topib o'zimni kunimni ko'rish uchun yaxshi yashash uchun o'rganyapman desa bu insonlarning eng yomoni bo'lishi mumkin bilasiz ilm farz ilmni inkor qilib bo'lmaydi va ilm bilan shug'ullanish ibodat bilan tenglashtirilgan yani, tolibi ilm bezagida quyidagi satrlar keladi e'tibor qiling agar ilm niyat xolisligidan ajralib qolsa eng afzal toatdan eng mudihish masiyatga aylanadi riyokorlik obro' obro'parastlik va parasi kabi illatlar ilmni vayron qiladi bas madomiki talab ilm bo'lishga azm aylab, shu yo'lga qadam bosgan ekansiz avvalo niyatingizni shuhrat qozonish tengdoshlardan ustun bo'lish kabi ofatlardan xalos eting ilmni mol dunyo obro' e'tibor shon shuhrat olqishlar qarsaklar kabi arzimas narsalarga qurbon qilib yubormang bunday illatlar mag'zavalar ilmni bulg'ab barakasini o'chirib yuborishini har on yodingizdan tuting niyatingizning xolis alloh taolo uchun bo'lishini himoya qilish yo'lida hormay tolmay kurashing kishi ilm o'rganar ekan uni orqasidan shon shuhrat obro' e'tiborga erishaman degan niyatda o'rganmasligi kerak shunchaki ilmni yaxshilik yo'lida o'rganish kerak mana shu shon shuhrat obro' e'tiborni o'zi uni orqasidan quvib keladi mol mulk davlatni ham o'zi uni orqasidan quvib keladi faqat hammasi xolisa lillah yaratgan uchun bo'lishi kerak ilm o'qib mana shunday noto'g'ri yo'lga kirganlardan bal am ibn bauro ismli kishi bo'lgan mana shu youtubega qidirib bersangiz ham multfilmi kelib chiqadi bal am ibn baro yoki yana bir qissa diqqat bilan eshitamiz iblisning yoniga bir qancha insonlar jo'natib yuborildi va iblis ularni birma bir qilgan amaliga yarasha jahannamdagi o'rnini belgilay boshladi shu vaqt iblis ko'rdiki jahannamdagi eng chuqur joyiga insonni topish kerak va u yerga qo'yiladigan hech bir inson mos kelmaydi har bir insondan qilgan gunohini birma bir so'rab chiqa boshladi chunki u yerga munosibroq kishini topish kerak edi shunda iblis insonlardan birma bir qilgan gunohini so'rayotgan vaqtda bir insonga kelib to'xtadi u hovuz bo'yida xafa bo'lib o'tirardi sen qanday qilgansan deb iblis iblisudan so'raganda u aytdi men hech qanday gunoh ish qilmaganman farz namozlarni o'z vaqtida ado etardim yonimdagi insonlar mana shunday gunoh ishlar qilsa da men ularni oldida bu ishni qilmaganman va hech qachon yomonlikka yurmaganman deya aytib o'tadi shunda iblis unga aytadiki mana shu joyga loyigi sen ekansan sababi sen o'zing bilgan narsani aytmaganliging va bila turib yoningdagilarni ogohlantirmaganliging uchun loqaydliging uchun mana shu joyga eng loyig'i sen ekansan deya aytib o'tadi muxtasar qilib aytganda hurmatli abituriyent hurmatli prezident maktabining bo'lajak o'quvchilari hurmatli ixtisoslashtirgan maktabning bo'lajak o'quvchilari va oliy ta'lim muassasalarining bo'lajak talabalari sizlar o'rganayotganlaringiz faqat o'qishga kirish uchun bo'lib qolmasin sizlar o'rganayotgan narsalaringiz etkendlər, faqat o'zingiz uchun xizmat qilmasin sizlar o'rganayotganlaringiz faqat ko'p pul topish shon shuhrat obro' e'tiborga erishish uchun bo'lib qolmasin barchasi yaxshilik yo'lida insonlarga foyda keltirish maqsadida amalga oshiring misol uchun maqtanishdan yiroqmiz har orqali oddiy misol mana shu kanal nima uchun ochilgan desa men har doim bitta narsani aytaman men o'zimga o'quv markazlarida bir yaxshi o'qituvchidan ta'lim olish nasib qilmagan doimiy oxirida ham bitta yaxshi o'qituvchi topganman olti oy shug'ullanganmiz u kishi bilan shu kishini mehnatlari natijasida ingliz tilini yaxshi chuqur o'rganib oldik lekin ungacha bo'lgan muddatda mana shu olti oydan tashqari vaqtda faqat ingliz tiliga borganman men qolgan fanlardan tayyorlanishga oilaviy sharoitimiz yo'q edi va mana shuni hisobiga men o'shanda aytgan edim birinchi sinf rahbarim bor edi rajabova marg'uba shu kishi mendan so'raganda endi ingliz tilini qayerda tayyorlanmoqchisan deganda men onlayn tayyorlanaman deb aytgandim o'shandan keyin ilk bor kichkina telefon olganman nomi artel edi o'sha telefondan internetda kirsa bo'lardi oddiy telefonda hozir hammasi o'zgargan sharoitlar boshqa shu oddiy telefonchada internetga -e kirib izlandik qidirdik lekin bir yomon tomoni bor ekan ingliz tilidan yoki boshqa fanlardan hali onlayn platforma tuzib chiqilmagan ekan shunda niyat qilganman mana shu onlayn platformani men qilib chiqaman o'quv markaziga kelishga sharoiti yo'q oilaviy sharoiti ko'tarmaydigan o'quvchilar uchun mana shunday ketma ketlikdagi video darslarni olishni maqsad qildik va mana shuni natijasi mana qariyb oradan ikki yil vaqt o'tdi ikki yil ichida youtub youtubeda bir yuz saksonga yaqin video dars joyladik va buni albatta davom ettiramiz bizdagi hamma narsa bepul va men o'zimda bo'lmagan narsani boshqalarda bo'lishini xohladim shu sababli ham o'quv markazida beriladigan darslarn ma'lum bir qismini bo'lsada qo'ldan kelgancha videolashtirishga harakat qilamiz shuning uchun sizlarga ham maslahatim o'rganayotgan narsangiz faqat o'zingizdan ortmasdan qolmasin elu xalqqa yurtga manfaati tegsa mana shu siz uchun ham men uchun ham va boshqalar uchun ham foydaliroq bo'ladi va shundagina siz insonlarning eng yaxshisi bo'lishingiz mumkin agar faqat o'zingizni o'ylayotgan bo'lsangiz faqat o'zingizni men men deya hudbinlik tarzida ish olib borsangiz insonlarning eng yomoni bo'lishga arziysiz va mana shu narsaga haqlisiz ham Yine, Akas, fartdयab, Çünkü, busca, bu yana gaplarimdan xafa bo'lmang aka sifatida maslahat beraman chunki ko'p qoqilganmiz vb va yana qayta oyoqqa turdik endi esa mana shu narsalarni o'rgatishlik biz uchun vojib va bugungi suhbatimiz ham mana shu yerda o'z nihoyasiga yetadi yanayam qolganini ulug'bek madrasasiga kelsangiz mana shu yaray ilm to'g'risidagi hadislar ulug'bek madrasasidagi dars jarayanlar haqida g'afurja suhbatlashamiz agar sizga video manzur kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki подписать tugmachasini bosib qo'yishni unutmang xato va kamchiliklar uchun oldindan uzr so'rayman gaplardan to'g'ri xulosa chiqarishingiz tarafdoriman İhtibarınız için rahmet